Yo, WhatsApp negr bo'ldi, qandaysiz, o'zimsiz, sog'misizlar? Короче, man Xresman, просто nomimni o'zgartirdim. YouTube'dan ketganimga ancha bo'ldi. Короче, agar Roblox o'ynasalaringiz, manga друзья tashlamoqchi bo'lsalaringiz, Xres degan akkauntga tashlaysizlar. Mana o'zim. Bu o'yinni bugun o'ynaymiz. Bu o'yinda ancha kuchayganman. Так, 900 pulim yo'q. Mayli. Короче, spinnerni sizlar bilan aylantiramiz. Nima tusharkan va 250 000 pul. Bu mashinani olamiz. Mana bular bilan ancha kuchayganman. Bundan ko'p chiqmaydi desam, eh. Ha, ikkalasi har xil ekan. Bu bizga kerak emas. Sotaveramiz. Ha, birovlarniki mana bunday akkaunt. Adashib qo'yibman. Uncha nechi qavat emas, lekin bir qavat. Bunaqalari kuchaygan. Birovni yoniga kelamiz, bitta mashina bering deymiz. Beradi. Chama. Beradi birov. Birov, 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 birov. Birov, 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 birov. Birov, birov. Okay. Alo, assalomu alaykum. Please, mana iltimos bering mana shuni. Birov, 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 birov. Ha, bir aka akamiz. 8 birlikni olmadi. Baby. Ha, bu akani akkaunt unchalik zo'r. Yugurish kerak, yugurish kerak, yugurish kerak. Yetib qolyapti. Yugur, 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 yugur. Yugur. Ololmay qoldim, uzr bolalar. Yoki boshqa o'yin o'ynaymi? Birinchi marta bunaqa chiqish. Bu emas, bu ne? So'rang, nima kerak? Oddiy narsa. Uzr, bir boshdan boshlamadim. Avval ham kuchayganman, chunki akkauntimni, bazamni hozir ko'rsataman sizlarga. Wow. 14 millionlik. O. Bak, bak, bak. Ana. Buni eski qilamiz keyin. Bu kerak emas endi. 8 millionlikni ham sotarsam ekan. Sotaveraman 8 millionlikni ham. 14 millionlik qoladi. Tepaga qo'ysam ekan, akalar. 3 millionlik. 3 millionlik musurku. Yana. Nima chiqsa sotaveraman ekanda. Nima pullar? Davay, buni ham sotaveraman. Shuncha mashina qancha pulga ketadi? Hozir ko'ramiz sizlar bilan. Qancha pulga ketar ekan? Короче, akkauntim, bazam. Ancha bo'pti pul yo'qmaganimga. Ayniqsa tepada ko'p pul yo'qolgan. Men YouTube'ga ketganimdan 2 oy bo'pti, shuning uchun. O'ziga yarasha bir hammasi bor. Shuning uchun 2 oy yo'q bo'ldim. YouTubedan ketdim. Shuning uchun sizlardan uzr so'rayman. Bu bazalarni ham ochib chiqamiz. Ha, bo'ldi, tutmabdi. Kosmik blok. Kun chiqyapti mana men. Ya! Pana papa puro puro. Yes, bolalar ishladi. Mana endi buni tepaga chiqib ochamiz. Давай. Aytgancha, man 300 ta bo'lsam, уже yuzimni ko'rsataman deganman. 300 ni ichida ham bo'lib ketdim. Yuzimni ko'rsatganman o'zi. Kommentariyada o'sha yuzimni ko'rsatgan akkauntimni ссылка sini tashlab qo'yaman. Ko'rib o'tinglar. Mani ismimni biladiganlar kommentga yozib ketsin. Ismimni biladiganlarga 5 ketdim, короче. Hammaga xayr bo'laman. Kam videogamga qarash yarasha jon YouTube'ga qaytganimni hammaga eslatmoqchi edim. Yuzimni ko'rsatgan akkauntimni kommentariyaga ссылка sini tashlab qo'yaman yoki nomini yozib qo'yaman. O'zlaringiz YouTube'ga qidirib, ko'rib, bir balolar qilib. Aytgancha, ismimni kommentariyaga yozib ketinglar. Biladiganlar. Xayr, obuna bo'lib qo'yinglar. 400 taga oz qoldi. 400 ta bo'lsam, man sizlardan bittalaringizga necha ming emas endi, qanchadir Robux tashlab beraman. Robloxda. Давай mi? Aytgancha, kim men bilan video oladi? O'shani ham yozib qoldirsin. Xayr.